Shahnoz, qara maktabni ham bitiramiz. Shuncha yildan beri senga bitta narsani aytkim keladi. Nima ekan, aytaq? Nima desam ekan? Shahnoz, bilasanmi? Keyin yaxshisi ushbu o'zing o'qib olgin. Rustam, men seni juda ham hurmat qilaman. Mana bugun hammaning ko'zida yosh. Ajralishar bir-biridan sinfdosh. Maktab binosi ham turar xomush. Bu ko'z yoshlarga berolmay bardosh. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larni. Maktab yıllarım o'tdi birim ketim. Kimdir yoriga izhor qildi sevgisi. Mayli ularga Xudoyim bersin baxtim. Ular doimo birga bo'lishsin. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larni. Hey sinfdosh, hey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larni. Hey sinfdosh, hey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larni. Sınıfdaş, hey sınıfdaş.